Ho'p, bu bizani IT sinfxonamiz. Bu yerda hammasi 30 kvadratdan sal ko'proq maydonni egallaydi. 10 dona har bir o'quvchi uchun kompyuter beriladi, ya'ni 10 dona insonga mo'ljallangan и bir dona ustozga kompyuter beriladi и monitor, doskadan iborat. Har bitta sinfimizda shunaqa sinfdan 12 ta bor IT tarafimizda. Har bir sinf bir xil standart bilan jihozlangan, kompyuterlar ham, boshqa narsalar ham, hammasi shunday bir xil standartlashtirilib jihozlangan. Barcha sinfxonalar. Ha, lekin bu hattoki Toshkentdagi ko'p o'quv markazlarida ham kompyuter bilan ta'minlanmaydi. Lekin bilasiz, hammada ham kompyuter olishga imkoniyat yo'q. Haligi bir narsani o'rganib turib keyin olasan desa ham, bu manimcha sal xatoroq bo'ladi. Xato Bizlar shu bo'ladi. xato deb o'ylaymiz, chunki oldin bir odam sinab ko'rishi kerak, shu narsani ishlatib ko'rishi kerak, kompyuterni ishlatib ko'rishi kerak, qanaqadir proyekt qilib ko'rishi kerak, undan keyin qanaqadir shu orqasidan pul topib olsa bo'ladi. Albatta, Xorazm sharoitida o'zi umuman ham hammada ham unaqa imkoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun biz maksimal darajada harakat qilganmiz o'zlarimizni o'quvchilar uchun kompyuter bilan ta'minlab, oldin ishlab ko'rsinlar, o'rgansinlar, keyin undan keyin o'zlarini pullariga sotib oladi degan maqsad qilganmiz. Avval o'zi sinab ko'rish uchun, menikimi bu soha, maniki emasmi, Shunaqa. ko'rish uchun, to'g'ri. Avval kompyuter oldida o'tirib 3-4 soat ishlab, kerak bo'lsa 8 soatlab ishlab, shu narsa o'zi u uchun emasmi, qila oladimi, qilolmaydimi, sabr yetadimi, yetmaydimi degan narsani ham ishlash kerak. Kompyuter sotib olish ham hozir eng kami, masalan, 10 million so'm bo'lsa, 10 million so'm olib turib, bu soha maniki emas degandan ko'ra, oldin bir kursga kelib turib o'rganib, xohlasa bu yerda ishlab, bu yerdan keyin mana coworking zonamizda ishlab turib, keyin Молодец. to'g'ri keladi, to'g'ri kelmasa, kamroq risk qilgan bo'ladi. Zo'r. Ustunliklari yaxshi ekanda boshqa markazlarga qaraganda shu. Bu nafaqat Xorazmda, balkim bu o'zi respublikada ham kam sonli o'quv markazlarida hamma shunaqa kompyuterlar bilan jihozlangan. Juda kam sonli Kam sonli. o'quv markazlarida. Sanoqli desak ham bo'ladi ekan. Shunaqa. Tushunarli. Hozir bu yerda dars jarayoni bo'lyapti shu, adashmasam, Hozir to'g'rimi? dars jarayoni o'tib turibdi. Bu yerda o'quvchilar dars jarayoni, shuning uchun xalaqit bermasak. Hozir qanaqa dars o'tilyapti bu yerda? Bu yerda hozir buxgalteriya kurslar bu yoqqa anaqa qilingan. Hozir har bitta anaqani, hisob kitobni manimcha qilib kirishyapti 1С orqali. Real proyektda ishlab turishibdi hozir, hisob kitoblar Hisob qilib. O'zimiz, masalan, buxgalteriya kursi davomida amaliyot nuqtai nazaridan juda yam ko'p foizni egallaydi, почти 90% amaliyot bo'ladi. Nazariya o'sha bir oyda o'rgatiladi, undan keyin faqat amaliyot bo'ladi. O'quvchilarimiz real shunaqa hisobotlarni topshirishadi, налог ga topshiriladigan yoki boshqa taraflarga topshiriladigan hisobotlarni ham o'zlari topshirib o'rgatishadi. Chunki o'qituvchilarimiz ham o'zi ham juda yam, masalan, 40 dan ziyod proyektlari bor, shu proyektlarni ham amaliy o'sha narsalardan foydalanishadi.